Assalomu alaykum hammaga. Кухня larimiz tayyor bo'ldi. Bu variantimiz 3 etajli variant. Bahasi 2 400 000 so'mdan, kafeli bilan birga Eron stollari qo'yilgan, tandir mexanizmi ham qo'yilgan mana. Ishlari laminatdan. Vakuum mexanizmi 70 kilogacha arqon ko'taradi. Bularning bahasi 2 400 000 so'mdan. Bu varianti 3,5 metrlik variant. Keyin belgilarimiz. Bular 2 200 000 so'mdan. Bu pulning ichiga kafelimiz kiradi. Agar kafel kerakmaydi laminatdan desangizlar, 100 000 so'mdan metridan qaytiladi. Bularimiz bo'yi balandroq ishlangan fason, toza rang, капучино цвет da. Keyin bu yoqda мойка larimiz bor. Мойка larimiz hamma кухня ga qo'shib beradigan мойка miz bundan bo'ladi. Agar bu мойка dan qo'shib bersak, 200 000 so'm qo'shiladi. Bu сетка мойка, ходовой yurib turgan мойка miz. Bundan qo'shsak, 500 000 so'm qo'shiladi. Bu qalin Vinim firmaning мойка si. Bunda краник lar bo'lmaydi hech qaysinda. Bu eng full varianti. Bunda краниг i bo'ladi, suvlar bu yerdan chiqadi, knopkada ishlaydi. Bunga 1 400 000 so'm qo'shiladi, bunga 500 000 so'm qo'shiladi. Bu yerda assortiment ranglari tiyi akril materialda, usti российский laminat materialda. Xohlagan rangni sizlatib beramiz. Bu variantimiz 1 400 lik variant, российский laminatda ishlangan, muyushli variantda. Kafellar ichida 1 400 dan. Agar kafel kerakmaydi desangizlar, metrini 100 000 so'm qaytiladi. To'maloq мойка si qo'shiladi. Keyin bu yoqda akril materialimiz bor. Akril materialimiz metri 2 million so'mdan, shu 2 metr 4 million so'm pul bo'ladi. Agar galogeni kerakmaydi desangizlar, 1 800 000 so'mdan. Bunda ham to'maloq мойка si bor. Bularga обычный ролик qo'yilgan, tandem mexanizm 3 etajga qo'yiladi. Agar заказ bilan qo'ydiraman desangizlar, danasini 70 000 so'm pul qo'shiladi. Keyin bu yoqda komplektlarimiz ham bor. Komplektlarimiz toza kelib turibdi. Bu yerda hozir bo'shab qoldi ko'p yerimiz. Bu komplektimiz 7,5 million so'm, ходовой kelib turgan komplektlarimizdan. Bu yoqda planlarimiz ham bor. Qolgan assortiment komplektlar bor. Bularni Yuduqoq Edin tashimiz ko'rib chiqadi.